Şehrimizde kundan kunga navastroyka domli, navastroyka xonadon, ya'ni uchastkalar kundan kun ko'payib bormoqda. Bugungi manzil Yunusobod tumani Chimkent yo'lida joylashgan 5ta yangi qurilgan hovlimizni video obzor uchun tashrif buyurdi. Hozirgi kunda 5ta hovlidan 2tasi sotilgan, 3tasini sotuvini video obzor uchun tashrif buyurdi. Bu binoimizni tashqi ko'rinishi, bino 250 kvadratdan iborat. Ichki qismi hovli 207 sotuv. Podval qismi birinchi hamda ikkinchi qavatdan iborat. Kirishidan tushuntirib o'taman. Bu kirish qanday eshigimizni tashqari tomonga ham bitta ikkita mashina bemalol qo'ysa bo'ladi. Hovlimizni ichiga ikkita mashina bemalol sig'adi. Uy quruvchilari tomonidan shu ko'rayotgan joyli zelenoy zona hamda bu yoqdagi joylari burus chatkalar terib tayyor holatga keltirib beriladi. Uyimizning ichiga ikki tomonlama kirsangiz bo'ladi. Mana bu ko'rayotgan eshigimiz hamda bu yoqdagi eshigimiz bor. Tashqari tomonda o'zining yozgi oshxona uchun mo'ljallangan joyi, barbekyu zona, qozon uchun hammasi shay holatga keltirilgan hamda podval qismiga tushirish qismi. Yo'q, umumiy sanojda joylashgan. Hamda bu binoni umumiy ko'rinishi yopiq maydoni avtoturargoh uchun. Aziz obunachilar, bu oshxona qismimizda ko'rib turganingizdek, oshxona qismimizda kuchli mebel uchun tayyor kafillari terilgan. Juda ham katta zona qoldirilgan oshxona qismiga. Bu manzilda suv, gaz, svet, kanalizatsiya, hamma kommunikatsiyalar mavjud. Shu yerda o'zida bemalol kuchnini qo'yib, ovqat tayyorlab, zaxtirik qilish uchun joylari mavjud. Xolisida tashqariga bitta tapchani qo'yilsa, shu yerda o'zidan bemalol taom olib chiqish uchun hamda uy ichiga mehmonlar kelgan holatda bemalol shu yerda o'zida xol qismimizda ham mavjud. Xol ikkita bo'ldi. Tepa ikkinchi qavatda hamda birinchi qavatda mana bu xol qismimiz. Xol qismiga oshxonadan hamda binoni tashqarisidan kirsa bo'ladi. Umumiy yuvinish hamda sanitariya uchun mo'ljallangan xona. Yotoqxona qismimiz. Ko'rib o'tganingizdek, bu xonamiz ham maxsus radiator, tepli pol yordamida isitiladi. Ranglari yorqin rang. Ustroyni mebel uchun tayyor joylar tashab o'tilgan. Orqa hovliga joy tashab o'tilgan, bu yerda bemalol ortiqcha jihozlar hamda sushilka o'rnini boshqarish, qo'yish uchun mo'ljallangan joy. Ikkinchi qavatga ko'tarilish zina poyasini tegida o'zining kichkinagina kladovayasi joylashgan. Shu yerda o'zida tepli polli regulyatorlari shu yerda o'zida joylashgan. Ko'rib turganlaringizdek, hol qismimizdan oynalari panoramali qilingan. Albatta o'z fikringizni kommentariyada qoldiringlar, remontini 1dan 10 gacha bo'lgan shkalada baholanglar. Bu zal qismimiz. Zal qismimiz ham juda ham keng. 6 ga 12 metrni tashkil etadi. Patolog balandligi 4,5 metr. Zal qismidagi oynalar panoramali qilingan. Tashqari hovliga qaratilgan. Maxsus zakaz asosida eshuvlar zakaz qilingan. Ko'rib turganingizdek, hammasi krashli eshuvlar. Endi esa sizlar bilan ikkinchi qavatni birgalikda ko'rib o'tamiz. Birinchi qavat ko'rinishi. Ko'rgan holatingizda birinchi qavatda oshxona, xol, zal hamda bitta spalni va umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Bu ikkinchi qavatdagi xol qismimiz.
İkinci kavat kotarlaşılarla hol kısmında uzun regülatörleri joylaşken. İkinci kavat üçün spalne xonamızı, bu xonamızı yani radiyatör asası istiladı. Kondisyonerler üçün joy taşıp oturgan. Hem de bu xonamızın uzunu yuvunuş xonası joylaşken. Tayyor uy kurucuları tomonidan hamma aksesuarlar geçe koyup oturgan. İkinci kavat üçün umumiy yuvunish hamda sanuzel xonasi. İkinci kavat üçün zal kısmı yok ki bitti spalnya porsiyeli bo'ladi. Ko'rib turganingizdek bu xonamiz ham yorqin oynalardan foydalanilgan. Oynalari tashqari hovliga qaratilgan. İkinci kavat degani bitti spalnya xonamiz. Bunu kızlar için ya da oğul balalar için xona sifatida foydalansanglar yaxshi variant. Stroyli mebel için joyları tashab o'tilgan. İkinci qavat için mo'ljallangan so'nggi xonamiz. Bu xonamizni ham yoki oğul balalar qo'ysin, narigi xonaga qizlar için xona ko'rib turganingizdek. Hatta çin toshaklar beruvchi muysha bo'ladan foydalanilgan. Bu xonamiz ham maxsus radiator yordamida isitiladi hamda o'zini stroyli mebel uchun tayyor joylari tashab o'tilgan. Kelinglar endi birgalikda podval qismini birga ko'rib o'tamiz. Aziz obunachilar, bu podval qismimizga tushish joyi ko'rib turganlaringizdek podvalimiz shunaqa. Splashdan katta bo'ladi. Xolasizlar buni har xil turga bo'lib bo'lsanglar bo'ladi. Yo bitta xonamizda kladovoy sifatida yoki bitta xona sifatida foydalansanglar bo'ladi bemalol. Natijali xonamizda dokumentni kajolli bo'lib hammasi nasoslarigacha qo'yilgan. Santexnik ishlariga albatta 1dan 10 gacha bo'lgan shkalada baho beringlar. Aziz obunachilar, shu manzil shu xonadon sotilyapti. Pastdagi egalar raqamini qoldirib o'tamiz. Bemalol Zakir nomidan murojaat qilib baraka qilsanglar bo'ladi. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.